muhim siyosiy jarayon saylov mamlakatimizda demokratik qadriyatlarning mustahkamlanishiga, ochiq va erkin fuqarolik jamiyati barpo etilishiga, yurtimizni rivojlangan davlatlar qatoridan joy olishiga xizmat qiladi. Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Bahrom Abduhalimovning sirdaryolik saylovchilar bilan kechgan uchrashuvida ham nomzod o'z dasturi mazmun mohiyatini keng ommaga batafsil tushuntirdi. Guliston shahar yoshlar markazi binosida Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga ko'rsatilgan nomzod Bahrom Abduhalimovning sirdaryolik saylovchilar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tadbirda partiya faollari, deputatlar, mehnat faxriylari, yoshlar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Uchrashuvda prezidentlikka nomzodning ishonchli vakili ishtirokchilarga Bahrom Abduhalimovning tarjimai holi, faoliyati xususida ma'lumot berdi. Shundan so'ng nomzod so'zga chiqib, o'z saylovoldi dasturida ilgari surilgan ustuvor g'oyalar, maqsadlar, asosiy ko'tarilgan masalalarni saylovchilar e'tiboriga havola etdi. Joriy yilning 22 sentyabr kunidan boshlab reja asosida saylovoldi dasturida ilgari surilgan g'oyalar yuzasidan targ'ibot va tashviqot ishlari faollik bilan amalga oshirib borildi. Saylovoldi dasturi yuzasidan targ'ibotlar Sirdaryo viloyatining barcha hududlarida, tuman shaharlarida uchrashuvlar o'tkazildi. Va bevosita saylovoldi dasturida ilgari surilgan g'oyalar yuzasidan tushuntirish ishlari olib borildi. Saylovoldi dasturiga to'xtaladigan bo'lsak, saylovoldi dasturi aynan 10 ta asosiy ustuvor yo'nalishdan iborat. 60 dan ortiq takliflar ilgari surilmoqda. O'z navbatida saylovchilar bilan ommaviy axborot vositalari orqali brifinglar o'tkazish orqali targ'ibot ishlari amalga oshirildi. Ular bilan yuzma-yuz muloqot asosida olib borildi va saylovchilar aynan saylovoldi dasturida ilgari surilayotgan g'oyalar yuzasidan o'zini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilishdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar mamlakatimizda saylov jarayonlari erkinlik, demokratik tamoyillar asosida tashkil etilganligini ta'kidladilar. Jumladan barcha siyosiy partiyalar uchun tashviqot tadbirlarini tashkil etishda, ommaviy axborot vositalarida chiqishlari uchun teng imkoniyatlar yaratilganligi e'tirof etildi. Aytish joizki, prezidentlikka nomzodlar va ularning ishonchli vakillari ishtirokidagi saylovchilar bilan uchrashuvlarda xalqaro kuzatuvchilar ham bevosita qatnashmoqda. Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzodning saylov oldi dasturida tarixiy qadriyatlarimizga asoslangan jamiyatda yurish-turish, odob-axloq qoidalarini yaratish va joriy etishni ilgari suradi. Partiyaning O'zbekistonda adolatli jamiyat va adolatparvar davlat barpo etish jarayonlari, bunyodkor xalqimiz hamjihatligini mustahkamlash, yoshlarni ona yurtga sadoqat ruhida tarbiyalash, ularga tashabbuskorlik, fidoilik, yuksak axloqiy fazilatlarni shakllantirish, xalqimiz yoshlarimizning ruhiy dunyosini izdan chiqarishga qaratilgan turli buzg'unchi g'oya va kuchlar, ma'naviy tahdidlar, axborot xurujlarini oldini olishda ma'naviy xavfsizlikni ta'minlashning qonuniy asoslarini yaratadi. Uchrashuvda ijtimoiy-iqtisodiy masalalarni hal etishda davlat va xususiy biznes hamkorligini rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash to'g'risida fikr mulohazalar yuritildi. Muloqot davomida nomzod saylov dasturining boshqa jihatlariga ham to'xtalib o'tdi. Fuqarolarning siyosiy huquqlari tizimida saylov instituti muhim o'rin tutadi. Zero ular bevosita yoki o'z vakillari orqali mamlakatimiz hayotida ishtirok etishadi. Aynan ushbu g'oyalarda mamlakatimiz mustaqillik yillarida fuqarolarning saylov huquqi va erkinliklarini ta'minlash, milliy saylov qonunchiligi va amaliyotini umumiy e'tirof etilgan xalqaro standartlarga muvofiq holda izchil rivojlantirish hamda shakllantirish sohasida katta tajriba to'plandi. O'zbekistonimizni har sohada rivojlantirish, mamlakatimizda adolat va qonun ustuvorligini ta'minlash, xalqimiz uchun tinch va farovon turmush sharoitini yaratish ushbu saylovoldi dasturida o'rin olgan. Tadbirda so'zga chiqqan ma'ruzachilar tomonidan prezidentlikka nomzodning saylovoldi dasturidan o'rin olgan huquqiy demokratik davlat qurish borasidagi konstitutsiyaviy normalarni hayotga tatbiq etish yuzasidan ko'tarilgan masalalar atroflicha muhokama qilindi. Ochiq va samimiy ruhda o'tgan muloqotlarda saylovchilar nomzodga o'z fikr mulohazalarini ham bildirib o'tishdi hamda dastur bo'yicha berilgan savollarga to'liqqonli javob olishdi.